Ekan, mana yukingiz yuklandi. Мешалка ni ballonlari и мешалка ni o'zi, suv бачок i 1 tonnalik и mana tepasida тен lari bilan to'rtta qolip bo'ldi, aka. Mana tagligi bir, ikki, uch, to'rtta taglik и yondori bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, sakkizta yondori и u nima, kichkina yondori. Hop, uni keskani, g'isht keskani anaqa резка и arrasi mana, aka. Bu nimasi, motorni yoqib o'chiradigan выключатель и suv motori. Тен ni boshqaradigan выключатель. Hop, qolgan nima, santexnikalar buni ichida. Hop, mana mashinani nomeri, shu mashina boradi. Xudo xohlasa, yo'lga chiqadi, aka, ertaman 5 larda yo'lga chiqadi.